Assalomu alaykum. Efirda siyosiy tahliliy aspekt ko'rsatuvining navbatdagi soni. Sizlar bilan studiyada Shohruh Majidov. Bugun ham xalqaro hayot yangiliklari hamda tahlili bilan tanishamiz. Demakki, bizni kuzatishda davom eting. Bizda dastlabki mavzu Boliviya. 2019-yil noyabr oyida Eva Morales davlat rahbari lavozimidan iste'foga chiqgach, vaqtinchalik prezident vazifasini bajargan Janin Anyes hibsga olindi. U hozirda davlat to'ntarishi tayyorlaganlikda ayblanmoqda. Ma'lumot o'rnida 13 mart kuni Boliviyada davlat to'ntarishiga urinish holati ro'y berdi. Boliviya xalqiga Janin Anyes xonim hibsga olingani va hozirda politsiya qo'lida ekanini ma'lum qilaman, deb yozadi tashqi ishlar vaziri o'zining Twitter sahifasida. Prokuratura Anyesni mamlakatdagi davlat to'ntarishiga aloqador deb hisoblamoqda. Avvalroq davlat to'ntarishi bo'yicha tergov doirasida Boliviyaning sobiq adliya vaziri Alvaro Coimbra va sobiq energetika vaziri Rodrigo Guzman hibsga olingan edi. Shuningdek, prokuratura Anyes hukumatining yana 3 sobiq vazirini hibsga olish uchun ko'rsatma berdi. Sobiq amaldorlar terrorizm, isyon ko'tarish va fitna uyushtirishda ayblanyapti. Boliviyada 2019-yilning 20-oktyabr kuni prezidentlik saylovlari bo'lib o'tgan. Oliy saylov sudining ma'lumotlariga ko'ra, o'sha paytda amaldagi davlat rahbari Morales ko'pchilik ovoz bilan g'olib bo'lgan edi. Uning asosiy raqibi Carlos Mesa birinchi davrda raqibining g'alabasini tan olmaganligini ta'kidlagan. Morales Lotin Amerikasi mamlakatlari davlat rahbarlari orasida eng ko'p prezidentlik qilgan siyosatchilardan biri edi va so'nggi 20-oktyabrda 4-chi marta saylovlarda g'olib chiqqan edi. Muxolifat natijalarni inkor etdi va saylovchilar ovozlarini hisob-kitob qilishda hiyla-nayrang ishlatilganini gumon qildi. Natijada xalq norozilik namoyishlarini boshladi. Ularda 3 nafar fuqaro halok bo'ldi va yuzlab odamlar jarohatlandi. 3 hafta davom etgan norozilik namoyishlaridan so'ng Boliviya qurolli kuchlari rasmiylari Moralesdan iste'foga chiqishini so'radi va u vaziyatni davlat to'ntarishi deb baholagan holda lavozimini tark etdi va shu ondayoq mamlakatdan chiqib ketdi. Senatorlar palatasi spiker ning ikkinchi o'rinbosari muxolifat vakili Janin Anyes yangi saylovlar o'tkazilgunga qadar vaqtincha prezidentlik vazifasini boshqarishini e'lon qildi. 2020-yilning oktyabr oyida qayta saylov o'tkazildi. Natijalarga ko'ra Moralesning sherigi Luis Arce prezident etib saylandi. Hozircha Janin Anyes xonim barcha ayblovlarni rad etyapti. Men aslida hech qachon bo'lmagan to'ntarishda ayblanib, sud jarayonini kutish uchun 4 oyga qamoqxonaga yuborilyapman, deya fikr bildirgan u. Anyes mamlakatning markaziy qismida joylashgan Trinidad shahridagi qarindoshlarining uyida hibsga olingan. Politsiyachilar uni kravatdagidan topishgan. Siyosatchining bu ayblovga uchrashi uning saylovdan oldin davlat rahbarligi uchun o'z nomzodini qo'yishga urinishi, keyinroq esa qaroridan voz kechishi bilan bog'liq bo'lishi mumkin deya taxmin qilinmoqda. Yana bir sobiq davlat rahbari Nikolya Sarkozi yana sudga tortiladigan bo'ldi. Bu safar u nafaqat korrupsiya, balki 2012-yilgi prezidentlik saylovlari jarayonida saylovoldi kampaniyasini noqonuniy moliyalashtirish va firibgarlikda ayblanmoqda. Xabarlarga ko'ra, Sarkozi muvaffaqiyatsizlikka uchragan bu tashviqotlari dizayni uchun sarflangan pullar limitdan 24 million dollar oshib ketgan. Xarajatlarni qoplash uchun esa uning shtab-kvartirasi xodimlari soxta hisoblar bilan moliyaviy firibgarlikka qo'l urgan. Sarkozi bu ishlardan bexabarligini aytmoqda. Agarda uning aybi isbotlangudek bo'lsa, sobiq prezident yana 1 yilga ozodlikdan mahrum qilinishi hamda 4500 dollar miqdorida jarimaga tortilishi mumkin. Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Jo Bayden ABC telekanaliga bergan intervyusida Vladimir Putinni qotil deb atadi. Shuningdek, u Rossiya prezidenti Amerikadagi saylovlarga aralashgani uchun javob berishini ham aytdi. Baydenning Putin haqidagi gaplaridan so'ng Moskva birjasida Rossiya rublining kursi pasayib ketdi. Ikki mamlakat aloqalari borgan sari keskinlashib ketmoqda. Hattoki Rossiyaning Amerika Qo'shma Shtatlaridagi elchisi Anatoliy Antonov maslahatlashuv uchun Moskvaga chaqirtirildi. Amerika Qo'shma Shtatlari esa Rossiya bilan munosabatlarda ochiqdan-ochiq yo'l tutib, Vashingtonni xavotirga solayotgan masalalarni dangal muhokama qilish niyatida ekanini Oq uy rasmiysi Jen Psaki ma'lum qildi. Uning ta'kidlashicha, Bayden ma'muriyatining Rossiya bilan munosabatlarga yondashuvi Donald Tramp jamoasidan farqli bo'ladi. Bayden Rossiya vakillari bilan bevosita aloqa larda ham, jamoat oldidagi chiqishlarida ham keskin mavzularni chetlab o'tmoqchi emas, dedi u. Baydenning so'nggi nutqlarini Kreml jim turib kuzatgani yo'q. Putin Baydenga 19 yoki 22 mart kuni jonli efirda muloqot qilish taklifini berdi. Rossiya prezidentining fikricha, uning Bayden bilan to'g'ridan-to'g'ri ochiq bahosi ikki mamlakat xalqlari uchun ham, boshqa davlatlar uchun ham qiziq bo'ladi. O'tgan safar telefon orqali suhbatlashish tashabbusi prezident Bayden tomonidan chiqqan edi. Bu safar men suhbatimizni davom ettirishni taklif qilmoqchiman. Faqat bir shart bilan,
jonli efirda ochiq suhbatlashamiz dedi Putin. Oq uy matbuot kotibi Jen Psaki esa Baydenning ushbu sanalarda juda band bo'lishini aytdi. Prezident ertaga Georgiyaga boradi va u juda band bo'ladi dedi u. Agarda bu muloqot sodir bo'lgudek bo'lsa, jahon hamjamiyati uchun haqiqatda qiziq jarayon bo'ladi. Lekin ikki tomon ham tayyor bo'lishi kerak. Ayni tayyorgarlik masalalari sabab Baydenning bandligi bahona qilinayotgan bo'lishi mumkin. Biroq manfaatlar mos tushadigan ba'zi masalalarda Washington Moskva bilan hamkorlik qilishi mumkin. Bundan tashqari Baydenning so'nggi kunlardagi faoliyatiga nazar tashlaydigan bo'lsak, u o'zining qiymati 1.9 trillion dollar miqdoridagi koronavirusga qarshi kurashishga mo'ljallangan paketini e'lon qildi. Senat buni tasdiqladi. Shuningdek, prezident iqlim to'g'risidagi farmonni ham imzoladi. Biroq bu farmon ortidan Amerika xalqi Baydenni sudga berdi. Shu va Amerika bilan bog'liq mavzularni tahlil qilish maqsadida biz siyosiy ekspertga yuzlanamiz. Assalomu alaykum Navbahor opa, sizni Toshkentda ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz, chunki so'nggi davrlarda ko'rsatuvimiz orqali to'g'ridan-to'g'ri Washington bilan ulanib hamkorlikni davom ettirayotgan edik va bugun siz mana Toshkentdasiz va biz bundan albatta foydalanib qolamiz. Xush kelibsiz. Men ham juda ham xursandman. Salom Shohruh, albatta yuzma-yuz o'tirib muloqot qilish hamisha maroqli, lekin endi mana Toshkent, Washington Toshkent kelganimdan beri ko'plardan eshityapman, sizga bir qadam bo'lib qoldi deb. Birinchidan ko'z tegmasin. Ikkinchidan, dunyo hali ham yopiq. Safar qilish oson emas. O'zbekistonga kirib chiqish oson emas. Men kelayotganimda hali ham Toshkent xalqaro aeroportida koronavirus testi olinayotgan edi alohida. Amerikadan chiqib ketish uchun hozir test kerak va Amerika, bilasiz, hali ham koronavirus changalida. Shuning uchun balki bizga qarab odamlar vaziyat oson deb o'ylashayotgan bo'lishi mumkin, lekin aslida hayot, safarlar, umuman hamma narsa hali ham murakkab bu dunyoda. Albatta, ehtiyotkorlik zarur, chunki koronavirus pandemiyasi oxirgi vaqtlarda bugungi kunda yana avj olishni boshladi. Har bir insonni o'ziga xos xarizmasi bor. Uni ko'rganda nimadirlar yodingizga keladi. Masalan, men sizni ko'rganda ko'proq Okeanortta mintaqasidagi, xususan Amerika Qo'shma Shtatlaridagi siyosiy jarayonlar haqida sizdan so'ragim keladi, lekin siz xohlagan siyosiy jarayon haqida, xohlagan mintaqadagi jarayonlar haqida o'z o'rniga qo'yib javob berasiz. Keling, gapni postkelasiga o'tamiz. Sizning Toshkent ekanligingizdan unumli foydalanishga harakat qilamiz. Amerika Qo'shma Shtatlarida prezident Bayden o'zining 1.9 trillion dollar miqdoridagi koronavirus pandemiyasiga qarshi kurash uchun o'zining loyihasini tasdiqlatdi. Bu albatta kam chakana summa emas, juda katta paket hisoblanadi. To'g'ri, prezident Baydenning saylov oldi dasturida koronavirus pandemiyasiga qarshi kurashish bo'yicha o'zining rejasi, uning qaysi bir holatda uni g'alabasini ta'minlagan hol ham aspekt sifatida ham ko'rildi. Lekin bu summa ba'zi bir davlatlarning hattoki yalpi ichki mahsulotidan katta. Chakana summa emas va bu o'rinda respublikachilar bunga qarshi. Demokratlar o'zi, agarda tarixda qaraydigan bo'lsak, ijtimoiy himoya yoki bo'lmasa shunaqa summa ajratish bo'yicha o'zga xosligi mavjud. Siz siyosiy ekspert bo'yicha bu qarorni qay darajada to'g'ri deb baholaysiz va buning ortida haqiqatda shu koronavirusga qarshi o'ylangan rejalar turgan bo'lishi mumkin yoki boshqa qanaqadir aspektlar turgan bo'lishi mumkinmi? Chunki bu savol berishdan oldim o'zbekistonlik va boshqa ekspertlar fikrini ham olishga harakat qildim va ularning ba'zilarining fikriga qaraganda bu ko'proq Baydenning siyosiy imiji uchun va bundan tashqari shunaqa javob berganlar ham bo'ldiki, keyingi saylov kampaniyasining bir qismi sifatda ham e'tirof etish. Siz qanaqa o'ylaysiz? Endi Shohruh, siyosatda hech qachon bir tomonlama manfaat yo'q. Ya'ni har bir qarorni qilayotganingizda siz nafaqat mana shu yo'nalishda, balki boshqa yo'nalishlarda men uchun qanday pluslar bo'ladi deb o'ylaysiz. Va lider hamisha mana shunday strategik fikrlashi kerak. Va prezident Bayden albatta bundan manfaatdor, ya'ni u xohlaydi unga nisbatan ishonch oshishini. Men prezidentlik uchun bergan va'dalarim bajarilmoqda mana. Men birinchi navbatda Amerikani koronavirusdan olib chiqmoqchi edim, shuning uchun mana dadil harakat qilyapman. O'tgan bir yil ichida kongress kelisha olmagan edi koronavirusga qarshi yangi paket ustida, mana men keldim, men loyiha berdim va mana erishdim. Albatta bunda manfaatdor, ya'ni prezident Bayden buni yashirayotgani ham yo'q va albatta u xohlaydi hozirgi qilayotgan ishlari samara berishini va agar o'zi bo'lmasa ham keyingi prezident yana demokrat bo'lishini. Ya'ni bu tabiiy jarayonlar. Lekin amerikaliklar birinchi navbatda ular hozir
biz nima manfaat ko'ramiz deb o'ylayapti. Ya'ni siz manfaatdor bo'lishingiz uchun birinchi navbatda xalqning manfaatini o'ylashingiz kerak. Va 1.9 trillion dollarlik o'sha paketning, deylik, butun muddaosi, maqsadi koronavirusdan qiynalib qolgan aholiga yordam qo'lini cho'zish. Masalan, 1400 dollardan chek beriladi. Hammaga emas, o'sha yordam munosib deb topilgan odamlarga va yana bir konkret bu paketdan naf xalqqa, agar ishsiz qolgan bo'lsangiz, haftasiga 300 dollardan yordam puli olishda davom etasiz. Va lekin yana bir boshqa maqsad bor. Amerikaga hali ko'p pul kerak bo'ladi yaqin kelajakda va mana shu hozirgi ajratilgan summa AQSh iqtisodiyotini jonlantirish kerak, uni oldinga siljitish kerak. Va mana shu bilan bog'liq endi boshqa qarorlar ham hozir respublikachilarning qarshiligiga uchramoqda. Masalan, soliq siyosati bo'yicha bilaman, bu borada ham so'ramoqchisiz. Ya'ni bunday paketlar faqatgina xalqqa shu pulni beramiz, qiynalib qolgan bizneslarni quvvatlaymiz yoki turli sektorlarga ko'maklashamiz deb emas. Mana shu ko'mak o'zi qayerga olib boradi tizimni? Ya'ni biz yana qancha nazorat qila olamiz vaziyatni va eng muhimi mana shu jarayonda, deylik, vaksina ta'minoti ham davom etishi kerak va umid shuki, kuzga borib, balki Amerika yengilroq nafas ola boshlaydi, Amerika real ravishda ochila boshlaydi. Mana hozir prezident Baydenga agar quloq tutsangiz, u bir necha fazali ochilish haqida gapiryapti. Ya'ni mayga borib nisbiy ochilish bo'lishi kerak. Kuzga borib yangi o'quv yili, demak, maktablar, universitetlar, ta'lim dargohlari yangicha bir muhitda dars bera boshlashi kerak. Ya'ni hozirgacha uydan turib o'qishayotgan bo'lsa, demak, hozir endi balki normallashishga o'tishi kerak. Va mana hozir bilamiz, Amerika federal tizimida ham mana shu hozirgi joriy moliyaviy yilda xodimlar aksariyat hollarda uyda turib ishlaydi deyishgan. Bu degani 2021 yilning oktyabrigacha. Keyin oktyabrdan yangi moliyaviy yil boshlanadi va undan keyin balki xodimlar kattaroq sonlarda ish joyiga qaytishi mumkin. Ya'ni bu juda murakkab jarayon. Masalan, Amerikadagi yirik iqtisodiy tizim uchun ochilish o'zi ham qaltis bir protsess. Demak, aytmoqchisizki, bu uzoqni o'ylangan strategiya. Albatta, albatta. Pul topish uchun pul sarflanyapti. Tushunarli va shu onda Amerikada yana bir boshqa protsess davom etmoqda. Amerika xalqining bir qismi yangi prezident Baydenni sudga berdi, xabaringiz bor va bunga asosiy sabab sifatida oxirgi statistik ma'lumotlarga qaraganda 12 shtat aynan sudga berish bo'yicha o'zining roziligini bildirgan va bunga sabab sifatida esa iqlim to'g'risidagi Baydenning farmoni sabab bo'lmoqda. Nima uchun deyishimiz mumkin? Bu shtatlar federal organlariga gaz va shunga o'xshagan energiya manbalariga mustaqil ravishda narxlarni chiqarish bo'yicha huquqlarini beradi va bu narsa shundoq ham qiyin bo'lgan iqtisodiy jarayonni, ya'ni aholining o'rta va quyi qatlamlarining keyingi faoliyatida noqulayliklarni tug'dirishi mumkin, ya'ni qashshoqlashib ketishi mumkin xalq. O'zi umuman olganda bu qanday farmon va uning sudga berilishi to'g'rimi, yuridik asoslarga egami? Endi agar yuridik asoslarga ega bo'lmaganida bu ish o'zi ochilmagan bo'lar edi. Va e'tibor bering, bu ishni ochayotganlar o'sha shtatlarning prokurorlari. Va bu yerda faqatgina ekologiya haqida gap ketmayapti, soliq siyosati haqida ham gap ketyapti. Ya'ni ajratilayotgan pul, mana bu iqtisodiy hozirgi ko'mak dasturiga borib taqaladi, agar sizni to'g'ri tushunayotgan bo'lsam, va ajratilayotgan pulning qanday sarflanishini federal hukumat ko'proq nazorat qilmoqchi. Lekin bu federal tizim va shtatlar juda katta vakolatlarga ega va ular o'zining o'sha avtonom huquqlariga ega va shtatlarga berilgan pulni ular o'zlari erkin ravishda nimaga lozim topsa shuni shu maqsadda ishlatishni xohlaydi. Albatta, kongress belgilab bergan, mana buncha pul xususiy sektor uchun, mana buncha pul individual, deylik, fuqarolar uchun, mana buncha pul ishsizlar uchun deb, lekin bu yerda oq uy qo'yayotgan katta bir talablar yoki o'sha qandaydir darajada bir mana shu paket orqali o'tkazayotgan bosim, agar shtatlar bilan tili bilan aytadigan bo'lsak, soliq siyosatiga ta'sir qilyapti. Chunki ayrim shtatlar soliqni ko'tarmoqchi emas. Ular asosan mana respublikachilar hukmron shtatlarda, endi bilasiz, respublikachilar soliq pastroq bo'lsin deydi, demokratlar esa zarur bo'lganda ko'proq soliq olinsin deydi. Va hozir Oq uy mana shu ijtimoiy yordam paketi orqali o'sha daromadlarni qoplash uchun
soliqni sal ko'tarsangiz bo'lar edi deya bir majburlashga harakat qilmoqda. Va shtatlar bunga qarshilik bildirishyapti va ular nazarda bu konstitutsion normalarning buzilishi va buning uchun qonuniy asos bor. Xuddi shunga o'xshab ayrim shtatlarda masalan ekologik qarorlar, ya'ni ular bilasizmi nimada ayblashyapti Oq uyni? Oq uyning o'z siyosiy boshqa agendasi bor, boshqa maqsadlari bor. Masalan, prezident Bayden boylar uchun soliqni sal ko'tarishni va'da bergan. Bu borada balans o'zi o'sha demokratlar xohlaganchalik bir balansni joriy etishni va'da bergan. Qolaversa, ekologik ogohlikni oshirish, global iqlimdagi salbiy o'zgarishlarga qarshi kurashni jadallashtirishni kuchaytirishni va'da bergan. Va bunga qarshi shtatlar, ya'ni bunga qarshi mafkurani olg'a suradigan odamlar boshqarayotgan shtatlar, respublikachilar buni Oq uyning o'yini deb o'ylayapti. Ya'ni siz bizga yordam beramiz, biz siz bilan ishlaymiz deb bizni biz xohlamagan ishlarga olib bormoqchisiz. Bu mahinatsiya, bu bizga o'sha bevosita balki passiv bosim degan gaplar bor. Endi albatta bilasizmi, bu sud ishlari sudda ko'riladi va sudyalar o'ziga xos qarorlar chiqaradi. Amerika hukumati uchun sudlanish yangilik emas. Har qanday paytda Amerika hukumatiga qarshi, masalan deylik, xususan Oq uyga qarshi bir necha sud ishlari davom etayotgan bo'ladi. Shuning uchun ham Oq uyda kattagina bir yuridik hay'at bor, kengash bor va ular albatta o'sha har bir da'voga, shikoyatga qarab javob beradi. Qiziq jarayon, chunki endi mana prezident Bayden hozir mana ikkinchi oyini boshlayapti prezidentlikning. Unga hozir bunday mashmashalar kerak emas. Unga hozir o'sha o'zining asosiy maqsadlariga, o'sha 100 kunda erishmoqchi bo'lgan maqsadlariga yaxshiroq, silliqroq erishish zarur. Shundagina xalq unga deylik ijobiy baho beradi, to'g'rimi? U ijobiy baho olishni xohlaydi. Reytingni ushlab turish kerak. Juda bo'lmaganda 50%da. Va boy aytganimdek, yana boshqa katta-katta gigant rejalar bor. Bir reja mashmashaga aylanishi, uning amaliyoti mashmashaga aylanishi boshqa rejalar yo'lida ham to'siqlar qo'yishi mumkin. Endi boshqa tomondan siyosat, ya'ni respublikachilar qayerda kuchi yetsa, albatta demokratik prezidentga challenge deymiz ingliz tilida, o'ziga xos bir raqobat, o'ziga xos bir qarshilik bilan chiqishga tayyor. U kongressda bo'lishi mumkin, u shtatlarda bo'lishi mumkin. Xohlasin. Bu yo'g'i ha, endi bu yo'g'i masalan prezident Bayden doimiy ravishda aytib kelgan, men hamma bilan kelisha olaman. Men shuncha yil senatda o'tirganman. Men murosa qilishni bilaman deb. Mana endi hozir o'sha murosa qilish san'atini namoyon qiladigan, isbotlaydigan vaqt hozir. Demak, bu bo'yicha jarayonlarni kuzatishda davom etamiz. Umuman olganda Amerika jamiyati haqida men sizga beradigan savollar juda ko'p, lekin yana bir holat, oxirgi kunlarda Amerika Qo'shma Shtatlari va Rossiya o'rtasidagi munosabatlar siyosiy olam, siyosatshunoslar o'rtasida eng muhim, ya'ni yonib turgan masala hisoblanadi, chunki munosabatlar, xabaringiz bor, borgan sari yomonlashib ketyapti. Lekin bu borada bu kutilgan holat edi menimcha, chunki saylovoldi jarayonlaridan ham ma'lum ediki, Jo Bayden Donald Trampdek yondashmaydi Rossiya bilan. Bo'lib o'tgan telefon muloqotlarida ham Baydenning o'zi shaxsan aytib o'tgan ediki, siz agar saylov jarayonlariga aralashgudek holat aniqlansa, siz meni bilasiz, men sizni bilaman, bu jarayonlarga, ya'ni bo'lishi mumkin bo'lgan jarayonlarga tayyor turing. Hozirgi kundagi munosabatlarga qanday qaraysiz? Ya'ni hozirgi holatiga va bu bo'yicha Rossiya Tashqi ishlar vazirligi, siz yuqorida ta'kidlab o'tdingiz, Baydenning dastlabki 100 kunligi bilan ulayapti bu narsani. Ya'ni Bayden o'zining shu oldiga qo'ygan maqsadlarini aynan Rossiya bilan aloqalarini yomonlashtirish orqali 100 kunlikda ko'rsatmoqchi. Hattoki Rossiyaning Amerika Qo'shma Shtatlaridagi favqulodda muxtor elchisi 20 mart kuni Amerikani tark etadi. Ya'ni elchisi chaqirib olinyapti. Bu kabi jarayonlarni siz ekspert sifatida qanaqa baholaysiz? Oddiy doimgidek raqobatmi yoki bo'lmasa o'ziga xos bir jarayonmi? Berilgan va'dalar bor va maqsadlar bor, ya'ni Rossiyaga saboq berib qo'yish kerak. Rossiya hozirgi holicha davom etmaydi. Uning Oq uy so'zi bilan aytganda agressiv siyosatiga to'siqlar qo'yish kerak va biz boshqa o'zimizning do'stlarimiz bilan shu ishni amalga oshiramiz deb. Va buni Rossiya eshitib turibdi. Rossiya ham qo'l qovushtirib o'tirmaydi. U ham o'z manfaatlarini himoya qilish bilan ovora. Va mana shu jarayonda keyin siz ba'zi paytda boy berasiz.
Ya'ni hamma narsa risoladagidek kechmaydi, to'g'rimi? Men ishonmayman, masalan, bir jurnalist sifatida, endi Amerika tashqi siyosatini yoritib yurgan jurnalist sifatida Bayden ha, shunday qilaylikki, Rossiyaning elchisi chiqib ketsin. Bunday maqsad bo'lmagan albatta. Bu o'sha siyosatning mahsuli, achiq so'zlar almashishning mahsuli. Siz masalan, bir davlatning rahbarini qotil deb agar aytib turgan bo'lsangiz, albatta narigi tomon sizga reaksiya bildiradi. Va ba'zida bu reaksiya juda ham keskin bo'lishi mumkin. Va bilasiz, Rossiya va Qo'shma Shtatlar orasidagi umuman xronologik agar jarayonlarga birma-bir qarab chiqadigan bo'lsak, agressiv, keskin munosabatlardan iborat o'zi. Ya'ni Vashington har safar katta bir qadam tashlaganda, Rossiya ham undan ham kattaroq tashlashga harakat qiladi va munosib javob berishga harakat qiladi. Va keyin har ikki tomon o'jarlashib boraveradi. Kimdir baribir murosaga moyilligini ko'rsatishi kerak. Shunday deymiz, lekin ba'zi masalalarda baribir murosa bor. Biz bilan esingizda bo'lsa, o'tgan safar Vashington Toshkent orasida shunday bir ko'prik qilganimizda muhokama qilgan edik, yadroviy arsenal bo'yicha. Ya'ni kelishuv bor u yerda. Rossiya va Qo'shma Shtatlar orasida ko'plab masalalarda yakdilik bor yoki bo'lmasa ham borini ushlab turishga harakat qiladi tomonlar. Lekin siyosatda emotsiyaga, hissiyotlarga berilish bor. Va bu ko'proq mana shunday hozirgi bo'layotgan jarayonlarda aks etadi. Ya'ni agar hozir davlat departamentidagi bayonotlarga agar bir yaxshilab tahliliy bir nazar tashlaydigan bo'lsak, deyarli har hafta, har ikki kun degan bo'lardim, Anthony Blinken aynan Rossiyani nishonga oladi o'z bayonotlarida. Bu nimadan dalolat? Bu o'sha sistematik ravishda Rossiyaga Amerikaning maqsadlarini, manfaatlarini eslatib turish. Qirim masalasida yoki Rossiyaga yaqin boshqa davlatlar masalasida, Boltiq bo'yi xavfsizligi masalasida, NATO masalasida, Qo'shma Shtatlarning Yevropa bo'ylab hali ham harbiy kuchlari borligi masalasida, Suriya, Afg'oniston, ya'ni barcha masalalarda Amerika Tramp davriga qaraganda hozir ko'proq eslatmalar, ogohlantirishlar bilan chiqyapti. Va Rossiya shunga yarasha javob beryapti. Endi kim bu jarayonda yutadi? Odatda hech kim yutmaydi. Men masalan yillardan beri tashqi siyosatni tahlil qilib shunga guvohmanki, bu yerda g'oliblar yo'q. Biz hozir mart oyining teng yarmidan, hattoki o'tdi ham, juda ham kam va qisqa muddat qoldi. Ya'ni Baydenning birinchi yuz kunligi tugashiga. Bayden nimalarni qo'yilatdi? To'g'ri, ko'zga ko'rinarli siyosat olib borilmoqda. Turli xildagi tashkilotlarga qaytish bo'yicha aniq-aniq rejalar, koronavirus bo'yicha, bundan tashqari boshqa xalqaro munosabatlardagi aktorlar bilan munosabatlar xususida aniq rejalar bor. Va shu rejalar bo'yicha qanaqa kelishuvlarga erishildi yoki bo'lmasa, o'sha savol yana, Bayden nimani qo'yiladi sizningcha? Oq uydam agar bu borada so'rasangiz, biz harakatdamiz deydi. Ya'ni biz tinimsiz harakatdamiz va siz aytayotgan kelishuvlar, bilasizmi, yangi ma'muriyatni tuzish, uni ishga tushirish, har bir vazirlik, har bir agentlikning o'sha yangi, ya'ni Bayden planini keyin joriy etish, bu birinchidan tizim ichida juda katta o'zgarishlarni talab qiladi. Hozir tasavvur qiling, Pentagonga qancha yangi odam kirib keldi. Davlat departament hozir yangi rahbariyat qo'liga o'tdi va bu har bir vazirlikda bo'lyapti. Biz oldin ham gaplashgan edik, Bayden yoki har qanday yangi prezident o'z maqsadiga erishish uchun birinchi navbatda o'zining ma'muriyati o'zaro bog'lanib olishi kerak. O'zaro o'sha funksiyalarni ishga sola olishi kerak. Ana keyin siz muxolifat bilan kelisha olishingiz kerak. Bu degani kongressdagi mavjud kuchlarni ishga solishingiz kerak. Keyin siz xususiy sektor bilan kelisha olishingiz kerak. Chunki nimaiki qilmoqchi bo'lsangiz, xususiy sektor va nohukumat sektorning roli nihoyatda muhim. Amerikada nohukumat sektor eng yirik sektor. Ya'ni hukumat ko'plab vazifalarni nohukumat sektorga topshiradi. Hukumat minglab, yuzlab ming kontraktorlar bilan ishlaydi. Xususiy sektor, ular bilan gaplashish kerak. Keyin siz tashqi dunyoga buni tushuntirishingiz kerak. Ular bilan murosa qilishingiz kerak. Hozir agar Oq uyga qaraydigan bo'lsak, biz har bir yo'nalishda progress bo'lyapti deydi. Har bir yo'nalishda va muvaffaqiyat sifatida aytiladigan gap shuki, Amerika biror bir mamlakat bilan mojaroda emas. Amerika xavfsiz. Amerikada
koronavirus bilan bog'liq vaziyat yaxshilangan, nisbatan kamaygan, bu kasallikni yuqtirayotganlar, o'lim hollari kamaygan. Amerikada maktablar qayta ochilmoqda va qayta ochilishi jadallashmoqda. Bayden ma'muriyati deyarli dunyoning barcha mamlakatlari bilan bog'landi, tabriknomalar, qutlovlar, qandaydir bir deylik telefon muloqotlar bilan, ya'ni diplomatiya avjida deydi. Va biz ham masalan tahlilchi sifatida shularni ko'rib turibmiz. Endi mana 100 kun 100 kun deymiz, ochig'i Shohruh, o'sha 100 kun kelganda keyingi masalalar ya'ni e'tiborga tushadi. Ya'ni 100 kun ham aslida hayot mamot masalasi emas. Bu bir marra va bu o'sha jurnalistlar baholashi uchun bir deylik tizim. Tizim. Lekin men o'zim jurnalist sifatida o'zimni o'zim hech qachon aldamagan bo'lardim. Bu borada masalan boshqalarga ham shuni maslahat bergan bo'lardim. Ertaga 100 kunda qandaydir bir oq uyda qo'ng'iroq chalinib, voy dod, prezident Bayden mana bularni eplay olmadi degan bir qora ro'yxat chiqmaydi. Lekin aksariyat hollarda prezidentlar bergan va'dalarining ustidan chiqmaydi. 100 kun ichidagi ham va umuman butun prezidentlik muddati uchun ham. Lekin tizim harakatda, yangi rahbariyat harakatda, sistema ishlayapti va qo'yilgan marralar amalga oshirilmoqda. Dasturimiz davom etadi. Gonduras prezidenti narkobaronlar bilan aloqadorlikda ayblanmoqda. Manhattan okrug sudida ayblanuvchi jinoiy to'da a'zolari yillar davomida mamlakat prezidentlari hamda vitse-prezidentlariga million dollardan ortiq pul berganligini iddao qilmoqda. Jinoiy to'daning sobiq rahbari so'zlariga qaraganda, u yillar davomida bir nechta davlat rahbarlariga pul berib kelgan. Nafaqat hozirgi prezident Juan Orlando Hernandez, balki 2012-yilda prezidentlikka nomzod bo'lgan vitse-prezident Ricardo Alvarez, bundan tashqari mamlakat sobiq prezidenti Manuel Zelayaga ham pullar berilgan. Hernandez bu kabi ayblovlarni rad etib, ularning soxtaligini aytmoqda. Vaziyatni tahlil qiladigan bo'lsak, 2014-yilda Gonduras prezidenti bo'lgan Hernandez narkokartellar va to'dalarga qarshi qattiq siyosat olib borgan. Hattoki prezidentning akasi ham 2018-yil Miami'da hibsga olingan va bunga uning narkobaronlar bilan aloqasi bo'lgani sabab bo'lgan. Shundan ham taxmin qilsa bo'ladiki, olib borilgan siyosat yuqoridagi uydirmalarga sabab bo'lgan bo'lishi mumkin. Yana bir muhim xabar. Turkiya tashqi ishlar vazirligi Gretsiya, Isroil va Yevropa ittifoqiga kutilmaganda norozilik notasini yubordi. Unda aytilishicha, ushbu mamlakatlar tomonidan Eurasia Interconnector loyihasi doirasida yaratilayotgan elektr tarmog'i Turkiyaning suvli hududlaridan o'tadi va buning uchun Turkiyaning roziligini olmaslik katta xato. Loyihaning ko'rgazmali hujjatlari shuni ko'rsatadiki, rejalashtirilgan suvosti elektr kabel yo'nalishi Turkiyaning Sharqiy O'rta Yer dengizidagi kontinental maydonini o'z ichiga oladi. Turkiya ushbu davlatlarning har qanday xatti-harakatlari faqat Anqaraning roziligi bilan amalga oshirilishi kerakligini bildirdi va tegishli diplomatik tuzilmalarga norozilik notasini yubordi. Notada kabel yotqizilishidan oldin dastlabki tadqiqotlar o'tkazish va buning uchun ruxsat olish kerakligi, agar tadqiqotga zarur bo'lmasa, bu haqida Anqarani belgilangan tartibda xabar qilish lozimligi qayd etilgan. Turkiya matbuotidagi xabarlarga ko'ra, Anqaraning bunday harakati 8-mart kuni Kipr, Gretsiya va Isroil o'rtasida imzolangan bitimga javoban qilingan. Ma'lumot uchun, 2020-yil oxirida Yevropa ittifoqi O'rta Yer dengizi mintaqasidagi xatti-harakatlari sababli Turkiyaga qarshi og'ir sanksiyalar joriy qilish to'g'risidagi qarorni qabul qilgan edi. Agarda vaziyatni tahlil qiladigan bo'lsak, Yevropa ittifoqi va Turkiya aloqalari yuzaga chiqadi. Bugun ittifoq energiyani eng ko'p Rossiya va Ozarbayjondan olsada eng ko'p manbalar Turkiya hududi orqali o'tadi. Demak, bu jihatdan ittifoq o'z ma'nosida Turkiya bilan hisoblashishga majbur. Bu esa Turkiyaning yutuqli tarafi edi. Agarda yuqoridagi elektr liniyasi o'tgudek bo'lsa, qaramlik kamayadi. Ya'ni Turkiyaning energiya bilan niqoblangan ta'siri qisqaradi. Bu esa albatta siyosatga ta'sir qiladi. Ko'rsatuvimizni navbatdagi xabar bilan davom ettiramiz. Tanzaniyaning 61 yoshli prezidenti Jon Magufuli vafot etdi. Avvalroq u koronavirusga chalingani va qo'shni Keniyadagi shifoxonaga yotqizilgani haqida xabarlar chiqqan edi. Biroq Tanzaniya hukumatining rasmiy ma'lumotlariga ko'ra, Magufulining o'limiga yurak xuruji sabab bo'lgan. Magufuli koronavirus tarqalishi sababli mamlakatda lockdown kiritishdan bosh tortib kelgani va tibbiy niqoblar taqmaganlarni maqtagan. U virusga qarshi ilmiy yo'llar bilan kurashishni tan olmagan.
Tanzaniya hukumati 2020-yil apreldan koronavirusga chalinganlar bo'yicha statistika bermay qo'ygan. Magufuli esa uning davlati infeksiyadan xoli ekanini ta'kidlab kelgan. Prezident shuningdek vaksinalarga ularni yevropaliklar ishlab chiqarishi sababli ishonmasligini hamda Tanzaniya vaksina sotib olmasligini aytgan. Fevralda Tanzaniya prezidenti o'z hamyurtlarini kasalliklardan forig' bo'lish uchun 3 kun ibodat qilishga chaqirgan. Magufuli fevral oxiridan boshlab ko'rinmay qo'ygan. Hukumat bu borada biror bir ma'lumot bermagan. Biroq muxolifat prezident koronavirusga chalingani va og'ir ahvolda ekanligini ta'kidlab kelgan. 15 mart kuni muxolifat yetakchisi Lisu o'z manbalariga tayanib prezident o'pkani sun'iy shamollatish qurilmasiga ulanganini ma'lum qilgan edi. Magufuli Tanzaniya prezidenti lavozimini 2015-yilda egallagan. U mamlakatning 5-chi prezidenti edi. 2020-yilgi prezidentlik saylovlarida g'alaba qozonib, 2-chi muddatga qayta saylangan. Magufulining vafoti munosabati bilan mamlakatda 2 haftalik motam e'lon qilingan. Ba'zi ommaviy axborot vositalarining aniqlik kiritishicha, Tanzaniya konstitutsiyasiga ko'ra, endi vitse-prezident Hassan vaqtincha prezident sifatida qasamyod qiladi hamda Magufulining muddati yakunigacha, ya'ni 2025-yilga qadar mamlakatni boshqaradi. Bu ko'rsatuvimizdan o'rin olgan so'nggi mavzu edi. Xalqaro maydondagi voqealar va ularning tahlilini biz bilan kuzatishda davom eting. Darvoqa, agar siz bu galgi sonimizni ko'ra olmagan bo'lsangiz, ekraningizda ko'rinib turgan UzReport TV hamda mening ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarim orqali bemalol tomosha qilishingiz mumkin. O'zingizni ehtiyot qiling. Ko'rishguncha xayr.